Солярка li гусеница olmoqchi bo'lsangiz, 173 bo'ladi. Benzinligini olmoqchi bo'lsangiz, 170 bo'ladi. Narxlari: гусеница larimiz 5 million so'm, солярка li 7 million 200 ming so'm. Titan motobloklari qadrli obunachilarimiz uchun 3 million 300 ming so'm. K7 Xitoy bilan Rossiya hamkorligida ishlab chiqariladigan motoblogimiz benzinligi 2 million 900 ming so'm. Akula motoblogi 4 million so'm. Akula 7 ga 9 benzinlik 3 million 600. Akula bu 4 millionlik солярка lik bo'ladi. Undan tashqari, Akula motoblogini katta 9 ot kuchi 6 million 200, starterlik 2 million 600, 4 million. Akula 3 скорость li 17 ot kuchi солярка li bo'ladi. 17 ot kuchi солярка li qadrli obunachilarimiz uchun 192 F, 5 qatordan 10 qator frezasi komplektatsiyasida qo'shib beramiz. Reduktorlarga o'yib yozilgan bo'ladi. Starter kalta 7 million 200, 5 starter 9 ot kuchi qadrli obunachilarimiz uchun 5,5 million so'm. Benzinlik 4 million 700 ming so'm. Дробилка larimiz 2 million 300 ming so'm. Undan tashqari, ko'proq turdagi dori apparatlar kerakmi, boshqa turdagi texnikalar kerakmi, hamma turidan mavjud. Texa motobloklarni 7 ot kuchidan tortib boshlanib ketaveradi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'laveradi. 17 ot kuchi kerak desa 17, 10 ot kuchi kerak desa 10 ot kuchi ham mavjud. 10 ot kuchi солярка lik qadrli obunachilarimiz uchun 7 million so'm. 17 солярка Street 360 gradus ko'riladigan 8 million so'm. Kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi telefon nomerlarga murojaat qilsangiz bo'ladi. Toshkentda ikkita joyda do'konimiz mavjud.